Bismillahirrahmanirrahim. Tilla tish erkaklar qo'ysa bo'ladimi degan savol bo'libdi. Aslida erkaklarga har qanaqa uslubda tilla va ipak ishlatishlik harom. Bunda shubha yo'q. Bunda sahih hadislar kelgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Inna Alloha azza va jalla ahalla li inati ummati al-harira va zahab va harramahu ala zukuriha." Albatta Alloh ummatimning ayollariga ipak bilan tillani halolladi. Va ummatimning erkagiga bularni harom qildi deganlar. Bu sahih hadis, demak bundan chiqadiki, ummatda erkagiga tilla harom. Har qanaqa suratda ishlatilishligi harom. Hop, endi tilla tish qo'yishlik masalasiga kelinsa, agar boshqa moddalardan tish qo'yish imkoni bo'lsa, asl imkoni bor, ya'ni zarari bo'lmasa, uni holatda o'sha boshqa moddadan qo'yilishi kerak. Lekin agar boshqa moddadan qo'yib ko'rilgan yoki boshqa modda qo'yganda tabiblar aytsaki, bu tishga yoki milkka ziyon qilishligi mana shu narsa aniq bo'lsa, unaqa holatda ad-darurat tubitul mahzurat, tubihul mahzurat deyiladi. Zaruratlar mumkin bo'lmagan ishlarni ham mubohga aylantiradi. Shu jihatdan aslida mumkin bo'lmasa ham bu insonda zarurati bo'lganligi uchun joiz bo'ladi. Bu to'g'risida hamga o'xshagan hadis bo'lgan, hodisa bo'lgan. Abu Dawud rivoyat qilgan. Anna Arfajata ibn As'ad qutiya anfuhu yawm al-kulab fattakhadha anfan min warikhin. Sahobalardan Arfajata ibn As'ad degan sahobini burni bir jangda qirqilgan. Shunda kumushdan burun qilib olganda haligi burun sasib ketgan, ya'ni kumush bilan jasad teri bir-biriga kirishmasdan sasib ketgan. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga buyurganlar, ya'ni bu keyin tilladan burun qilgan o'ziga. Chunki tilla ya'ni insonning jismiga kirishimli modda. Shundan ulamolar ijozat bergan, demak mana burun qilgani zarurat paytida joiz bo'lganidek, tilla tish qilishligi ham zarurat paytida joiz bo'ladi. Faqat sharti yuqorida aytganimizdek, agar bu inson boshqa moddalarda ishlatib ko'rgan yoki tabib uni befoydaligini xabar qilgan, o'sha holatdagina joiz bo'ladi. Alloh alam. كي يزول الألم سوف نحيا هنا سوف يحل النغم